Uzdil HTML darsidagi 11 qism HTML jadval xat kuchi. Birinchi jadval xat kuchi table haqida. Table xat kuchi orqali jadval ko'rsatishga aniqlik beramiz. Jadval xat kuchining quri tr xat kuchi bilan stone td xat kuchi bilan belgilandi. Hamda bir katakni hosil qildi. Har bir katakning mazmun tekst rasm, tizimlik, abzas, gorizontal chiziq, jadval qatorliqlarni o'z ichiga olib bo'ldi. Shunga jadval xat kuchida odatdagi jadval tuzgandan boshqa umumiy bet yuzini o'rinlashtirish mumkin bo'ladi. Bu misol qaraydigan bo'lsak, ma table'da boshlanib, ma table'da oxirlashgan qismi bu bir jadval hisoblandi. Buningda tr'dan ikkisi bor, shunga bu ikki qur, tddan ikkisi bor, shunga bu ikki munda gorizontal chiziq holatda jami 4 dona katakni hosil qilgan bu yerda. Buning biz ismini yozib qo'ydik. Tor ko'rgishda unumini ko'rgan bo'lsak, mana buningda 4 katak. To'g'risig'imi, tikkimi, ma 2 dan. İkinci jadval xat kuchining ramka qiri xarakteri va jadval beshi. Agar ramka qiri xarakteri borderga aniqlik berilmasa, ramka qiri ko'rinmaydi. Masalan, misolda border deganimiz 1 deb berilgan, bu dal buningki ramka qiri. Buning amaliy qo'llanishchanlik yuqori, lekin ko'pincha vaqtda yana jadval qirini ko'rsatishni umid qilamiz. Biz hozir jadval holatdagi ma jadvalni ko'rsatgan vaqtda ko'pincha ma border qiymatini beramiz. Agar men mayadagi qiymatni 0 deb o'zgartsam, yoki bu qiymatni bermasam, buningki ramka qiri yo'qolib ketadi. Lekin men o'rinlashtirish jihatda aslidagi o'rni saqlanib qoldi. Jadvalning beshiga th xat kuchi orqali aniqlik beramiz. Jadval beshi deganimiz, masalan, mana qaraydigan bo'lsak, mana tr'ninki ichida th ma heading ma TH'ning ichiga anasir heading deb men ikki tal boshni qo'ydik. Ammo TD qaraganda ma TH ma'no farqlanib turdi. Buningki ko'plagan tor ko'rgishlarda jadval beshi xat kuchida aniqlanib berilgan mazmun o'ttirg'i to'g'rilandi ham tom xato oltida ko'rindi. Masalan, ma bu table TH deb berilgan misol qaraydigan bo'lsak, TH'ning ichiga ilingan qismi o'ttirg'i to'g'rilanib tom xat shaklida chiqdi. 3-chi jadvaldagi quruq katak. Agar jadvaldagi ma'lum katakka hech qanday mazmun qo'shilmasa, undaqda mazmun bo'lmoqlikdan toza yaxshi ko'rinmaydi. Shunga quruq katakning ramka qiri ko'rinishi uchun bo'shliqni ifodalaydigan o'rin belgisini birini qo'yamiz. Bu nima deganda, masalan, mana qaraydigan bo'lsak, hamma yerda meniki qiri ko'rinmagan. Qiri ko'rinmaganda buning asli kodi bu. Biz bu yerdagi bu bo'shliqningki ifoda belgisini men qo'shib qo'ygandan keyin saqlab betni yanglaydigan bo'lsak, hamma yerda qiri ko'rindi degan gap.